demak qarang promoushenga reklama kiryapti PR kiryapti aksiya kiryapti xo'p qarang sizni mahsulotni yaratganingiz yetarli emasda mana baliq necha millionta ikra qo'yadi suvda to'g'rimi hech kim eshitmaydi lekin tovuq bitta tuxum qo'yadi butun mahalla eshitadi to'g'rimi mahsulotigizni mana shu tovuq kabi reklama qiling deydida что agar tovuq qaqaqlagandan keyin qo'shnisi tuxum so'rab kelsa yo'q deya olmaysiz дaje yo'g'e endi biza bizanikilar tuqqandan keyin shunaqa boshiga ko'tarishardida xullas nima demoqchiman mahsulotingizni borligi kifoya emas uni reklama qilish kerak olib chiqish kerak qarang kichkina o'g'lim iyt bo'yicha o'qiyman deb bugun dushanba o'quv markaziga boraman u yoq bu yoq deb turib ertalab tursam nima desam man olixdan bittasini topdim deydi indдальн o'qitar ekan shunga bormoqchiman man aytdim bormaysan najot ta'limga borasan ko'ryapsizmi nomer oдинd man aytyapman najot ta'limda nomeр одиn ustozlar o'tiribdi olixda kimni o'qitsam ekan degan o'quv markazla olmagan o'qituvchilar o'tiribdi deb anaqa qilaman chunki olixdi obro'yi unaqa zo'r <laughs> emas o'rtoqlar bilasizlar a to'g'rimi shunaqa debchi xullas o'g'lim hozir yo'lda najot ta'limga ketyaptida tushuntir oldimmi nomer одинligining nimasi bosib ketyapti najot ta'limni m n qayerdan eshitganman man reklamalardan eshitganman man yo'limdan chiqib qolmagan to'g'rimi tinimsiz reklama qilishgan reklama qilganda ham ular o'sha biza it bo'yicha yangi maktabmiz yangi urovendagi maktabmiz даже diplomsiz diplom необязательно bo'lgan kasblarga katta oylik oladigan kadrlar chiqarib beramiz degan pasellar ketib yotibdida masalan hozir bitta ishchi topib bersanglar uch yuz dollar beraman deyapti masalan tavsiya qilib yuborsagiz mana bu ustoz it dan yaxshi ustoz desangiz bular uch yuz dollar beradi sizga shu aytganingiz uchun shunchalik yaxshi ustozni qidiryapti bular pul qo'yib shuni bilaman bo'ldi boshqa hech narsa bilmayman qayerda joylashganini ham bilmayman ko'ryapsizmi lekin o'g'limga shunga borasan deyapman ko'ryapsizmi qarang iste'molchi boshqa sotib oluvchi boshqa deb eshitgansizlar a misol marketingda buni bilishinglar kerak masalan pampersni ota sotib oladi yoki ona sotib oladi lekin iste'molchi bola kashani ham shunaqa ka, to'g'rimi endi bizada ham hozir shu narsa bo'ldidi iste'molchi o'g'lim qaror qabul qiluvchi men bo'ldim tushuntira shuning uchun har doim qaror qabul qiluvchiga ta'sir o'tkazinglar deyiladi bola mana bu kashani yeyman desa hamchi siz yo u zararli deysiz to'g'rimi mana bu o'ziz xohlaganni olib kelib yedirasiz shu bolaga tushuntira oldimi bolada o'zi ovoz ham bo'lmaydi unaqa qaysi kashani yeyish bo'yicha tushuntiroldimi o'shanda ikki xil bo'lishi mumkin masalan mahsulotni sotib olgan odam o'zi iste'mol qilishi mumkin maqsadli o'rganingda yoki u sotib olib kimdir boshqa birov iste'mol qilishi mumkin bo'ladi tushuntira oldimi

tv a, radio наружная reklamа deyiladi tashqi reklama deyil bu o'sha banner qovus ichiga bannerlar bilbordlar ko'chidagi. tashqi reklama deyiladi shu narsa internet reklama internetda reklama qilish internet orqali reklama qilish ijtimoiy tarmoqlar orqali reklama qilish keyin qarang mana bunaqa gaplarda oldin shu paytgacha gaplarda man o'zim gapga bormagan ayolman lekin kimdir o'rtada o'tirib olarekanda to'g'rimi gap bermaydi da haligi o'sha nimani nimasida endi nima deydi e, liderida de, endi o'sha gruppani guruhni deymizmi ko'p narsa shuni gapi bilan hal bo'lib ketaveradida shularni Şu, e, ushai kompaniyalar bizani mahsulotni maqtab yuboring o'sha kichkina auditoriyangizda deb shu narsa kengayib ketib bugungi kunda bloger anaqasiga aylandida blogerlardi o'sha bir uh, stol emasd bularniki ellik ming yuz ming anaqasi bor folloerlari deydiku bunga quloq soladiganlari bor blogerlarga borib narsasini berib o'sha alxadaaai aytishdiyu mana shuni ichaman bolalarimga ham ichiraman debdi misol uchun а только shunaqa orqali tanildi demoqchimanda to'g'rimi demak blogerlar tarqatma materiallar flayr tarqatamiz misol uchun mana reklama kanal bular ho'p qarang mana shuncha reklama kanali yozdik yana hozir men esimga kelmagan bo'lishi mumkin yana qayerdadir reklama qilish imkoniyati bo'lsa o'sha kanal hisoblanadi masalan shaxsiy sayt masalan kompaniyaning sayti orqali ham reklama qilish mumkin